Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Bugun men sizga juda muhim masalani tushuntirib beraman. 1 avgustdan boshlab pensiya hisoblash tartibidagi yangiliklar. Yangi qoidalar va odamlar ko'p e'tibor bermayotgan xavfli jihatlar haqida gaplashamiz. Bu ma'lumot nafaqat hozir pensiya olayotganlar uchun, balki yaqin yillarda pensiyaga chiqadiganlar. Ota-onasining pensiya hujjatlarini tayyorlayotgan farzandlar, norasmiy ishlaganlar, ish staji bo'yicha muammosi borlar va maoshi to'liq ko'rsatilmagan fuqarolar uchun ham juda muhim. Men sizga mavzuni oddiy tilda, hayotiy misollar bilan tushuntiraman. Chunki pensiya masalasida bitta kichik xato, bitta yetishmayotgan hujjat yoki ish stajidagi bitta noto'g'ri yozuv odamning har oy oladigan puliga ta'sir qilishi mumkin. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ring. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'ling, like bosing, chunki bunday ogohlantiruvchi va amaliy videolar ko'pchilikka kerak bo'ladi. Avvalo, pensiya qanday hisoblanishini sodda qilib tushuntirib olamiz. Pensiya odatda ikki asosiy narsaga bog'liq bo'ladi. Birinchisi odamning ish staji, ikkinchisi uning rasmiy daromadi, ya'ni ish haqi va tegishli to'lovlar. Ko'pchilik men 3 yil ishlaganman, demak pen yaxshi bo'ladi deb o'ylaydi. Lekin faqat stajning o'zi yetarli emas. Agar shu 3 yil ichida ish haqi kam ko'rsatilgan bo'lsa, ayrim yillar hujjatlari chiqmasa yoki badallar to'lanmagan bo'lsa, pensiya kutilganidan past chiqishi mumkin. Oldin ko'p holatlarda odamlar pensiyaga chiqishga yaqin qolganda hujjat yig'ishni boshlardi. Mehnat daftarchasi bor, tamom deb o'ylardi. Lekin amaliyotda mehnat daftarchasida yozuv borligi har doim ham hamma narsa to'liq tasdiqlandi degani emas. Masalan, korxona yopilgan bo'lishi mumkin, arxivga hujjatlar topshirilmagan bo'lishi mumkin. Ishga kirish va ishdan bo'shash sanalari xato yozilgan bo'lishi mumkin. Yoki odam ishlagan, lekin ish beruvchi uni to'liq rasmiylashtirmagan bo'lishi mumkin. Endi yangi tartibda e'tibor yanada kuchayadi. Pensiya hisoblashda elektron ma'lumotlar, rasmiy ish haqi, sug'urta badallari, mehnat faoliyati bo'yicha tasdiqlangan yozuvlar va hujjatlar muhimroq bo'lib bormoqda. Men bu yerda bir narsani aniq aytaman. Kimning hujjati tartibli bo'lsa, kimning ish staji va daromadi tizimda to'g'ri aks etgan bo'lsa, u odam ortiqcha sarson bo'lmaydi. Lekin kimda bo'shliq, xato, norasmiy ish, arxiv muammosi yoki ish haqi konvertda olingan davrlar bo'lsa, ana shu odamlar hozirdanoq ehtiyot bo'lishi kerak. Endi men sizga kimlar ko'proq e'tibor berishi kerakligini aniq sanab beraman. Birinchi toifa. Pensiya yoshiga yaqinlashayotgan fuqarolar. Masalan, erkak kishi 6 yoshga, ayol kishi 5 yoshga yaqinlashayotgan bo'lsa, hali vaqt bor deb yurmasligi kerak. Hujjatlarni kamida 6 oy oldin tekshirtirib qo'yish kerak. Chunki pensiya tayinlash vaqti kelganda bitta arxiv ma'lumotnomasi yetishmasa, uni topish uchun oylar ketishi mumkin. Ikkinchi toifa bir nechta joyda ishlagan fuqarolar. Misol uchun, odam 1995 yildan 2002 yilgacha kolxozda ishlagan. 2003 yildan 2010 yilgacha xususiy firmada ishlagan. Keyin yakka tartibdagi tadbirkor bo'lgan. Undan keyin yana davlat tashkilotiga kirgan. Bunday holatda har bir davr alohida tekshiriladi. Qaysi yilda rasmiy ishlagan, qaysi yilda badal to'langan, qaysi hujjat mavjud, qaysi davr tizimda ko'rinmayapti. Bularning hammasi pensiya miqdoriga ta'sir qiladi. Uchinchi toifa. Ish haqining bir qismini rasmiy, bir qismini norasmiy olganlar. Masalan, fuqaro bir korxonada 10 yil ishlagan. Rasmiy maoshi 20 million so'm ko'rsatilgan, lekin qo'liga 4 million so'm olgan. Pensiya hisoblashda qo'lga berilgan norasmiy pul hisobga olinmaydi. Tizimda qancha rasmiy daromad ko'rsatilgan bo'lsa, asosan shu asos bo'ladi. Shuning uchun men aslida ko'p olganman degan gapning o'zi yetmaydi. Uni rasmiy hujjat tasdiqlashi kerak. 4-toifa chet elda ishlaganlar. Agar fuqaro Rossiya, Qozog'iston, Turkiya yoki boshqa davlatda ishlagan bo'lsa, bu davrning pensiyaga qo'shilishi xalqaro kelishuvlar, rasmiy mehnat shartnomalari va badallar bilan bog'liq bo'ladi. Oddiy qilib aytsam, men chet elda 8 yil ishladim deyish yetarli emas. Qayerda ishladi, qanday shartnoma bo'lgan, qaysi fondga to'lov qilingan, hujjat bormi? Mana shu savollar muhim. 5-toifa ayollar. Ayniqsa bola parvarishi ta'tilida bo'lganlar. Bu yerda ham odamlar ko'p chalkashadi. Bola tug'ilgan davr dekret ta'tili bola parvarishi bilan bog'liq ayrim davrlar qonunchilikda belgilangan tartibda hisobga olinishi mumkin. Lekin buning uchun tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar, ish joyidan buyruqlar, mehnat daftarchasi yozuvlari yoki boshqa tasdiqlovchi hujjatlar kerak bo'ladi. Agar hujjat bo'lmasa, bu davrni isbotlash qiyinlashadi. Endi real misol keltiraman.
Tasavvur qiling. Dilbar opa 55 yoshga to'ldi. U 1918 yildan 2000 yilgacha tikuv fabrikasida ishlagan. 2000 yildan 2008 yilgacha uyda bolariga qaragan. 2009 yildan 2024 yilgacha maktabda texnik xodim bo'lib ishlagan. Dilbar opa o'ylaydi. Men butun umr ishladim. Pensiyam yaxshi chiqadi. Lekin tekshiruvda 1992 yillardagi fabrika arxiv hujjatlari topilmasa, stajning bir qismi tasdiqlanmay qolishi mumkin. 2001-2008 yillar esa to'liq ish staji sifatida avtomatik qo'shilmasligi mumkin. Chunki bu davrning qaysi qismi qonun bo'yicha inobatga olinishi alohida tekshiriladi. Natijada pensiya kutilganidan kam chiqadi. Yana bir misol. Akmal aka 25 yil qurishda ishlagan. Lekin 10 yil davomida xususiy ustalar brigadasi norasmiy ishlagan. U yaxshi daromad topgan, uy qurgan, farzandlarini o'qitgan. Ammo pensiya vaqtida rasmiy staj faqat 15 yil bo'lib chiqadi. Shunda u men ishlaganman-ku deydi. Men bunday holatlarda har doim tushuntiraman. Davlat organlari uchun asosiy mezon og'zaki gap emas, hujjat. Shuning uchun bugun ishlayotgan fuqarolar ham xulosa qilishi kerak. Rasmiy ish, rasmiy maosh va rasmiy badal kelajakdagi pensiyaning poydevoridir. Yana raqamni misol qilamiz. 2 odamni olaylik. Birinchi odam 30 yil rasmiy ishlagan. Maoshi doim tizimda ko'rsatilgan. Ikkinchi odam ham 3 yil ishlagan, lekin 12 yili norasmiy bo'lgan. Qolgan yillarda maoshi juda past ko'rsatilgan. Ikkalasi ham 3 yil mehnat qildim deydi. Lekin pensiya hisobida natija bir xil bo'lmaydi. Chunki tizim odam charchadimi, mehnat qildimi degan hissiy mezon bilan emas, hujjat va raqamlar bilan ishlaydi. Mana shuni tushunish juda muhim. Endi yangi qoidalar bilan bog'liq nozik jihatlarga o'tamiz. Birinchi nozik jihat pensiya qayta hisoblanishi masalasi. Ayrim fuqarolar 1 avgustdan pensiya yangicha hisoblanadi. Demak, hammaga avtomatik ko'payadi deb o'ylashi mumkin. Men bu fikrga ehtiyot bo'lish kerakligini aytaman. Har qanday o'zgarish hammaga bir xil ta'sir qilmaydi. Kimning hujjatlari to'liq bo'lsa, kimning ish haqi va staji yangi tartib bo'yicha qayta ko'rib chiqilsa, u yerda o'zgarish bo'lishi mumkin. Lekin bu har bir pensionerning pensiyasi bir xil miqdorda oshadi degani emas. Ikkinchi nozik jihat, pensiya miqdori va nafaqa miqdorini adashtirmaslik kerak. Pensiya ish staji va daromadga bog'liq. Nafaqa esa boshqa asoslarda, masalan, yetarli ish staji bo'lmagan yoki ijtimoiy yordamga muhtoj toifalarga tayinlanishi mumkin. Ko'pchilik qo'shnimning puli oshibdi, menikini ham oshirish kerak deydi. Lekin qo'shnining holati boshqa bo'lishi mumkin. Uning ish staji ko'proq, maoshi yuqoriroq, hujjati to'liq yoki unga boshqa turdagi to'lov tayinlangan bo'lishi mumkin. Uchinchi nozik jihat arxiv ma'lumotlari. Eski yillarda ishlagan korxona yopilgan bo'lsa, uning hujjatlari tuman yoki viloyat arxivida bo'lishi kerak. Lekin har doim ham hujjatlar ideal saqlanmagan. Ba'zan korxona nomi o'zgargan. Ba'zan hujjatlar boshqa tashkilotga topshirilgan. Ba'zan odamning familiyasi nikoh sababli o'zgargan. Masalan, ayol kishi qiz familiyasida ishlagan, keyin turmushga chiqib familiyasi o'zgargan. Agar nikoh guvohnomasi yoki familiya o'zgarishini tasdiqlovchi hujjat bo'lmasa, arxivdagi yozuvni aynan shu odamga tegishli ekanini isbotlashda muammo chiqadi. 4-chi nozik jihat, mehnat daftarchasidagi xatolar. Men amaliyotni ko'p ko'rganman. Ishga qabul qilingan sana bor, lekin ishdan bo'shatilgan sana yo'q. Yoki buyruq raqami noto'g'ri yozilgan, yoki tashkilot muhri aniq ko'rinmaydi. Ba'zan bir sahifada tuzatish bor, lekin tuzatish kim tomonidan va qachon kiritilgani tasdiqlanmagan. Bunday xatolar pensiya tayinlashda savol tug'diradi. Agar bunday xato hozir aniqlansa, uni to'g'rilashga vaqt bor. Pensiya yoshiga yetib kelgandan keyin aniqlansa, odam sarson bo'ladi. 5-chi nozik jihat, yakka tartibdagi tadbirkorlar va o'zini o'zi band qilganlar. Ko'pchilik men tadbirkorman, doim ishlayman deydi. Lekin pensiya uchun faoliyatning rasmiy ro'yxatdan o'tganligi to'lovlar. Soliqlar va tegishli badallar muhim. Agar odam 5 yil savdo qilgan bo'lsa-yu, lekin ro'yxatdan o'tmagan bo'lsa, bu davrni pensiya stajiga qo'shish qiyin bo'ladi. Agar ro'yxatdan o'tgan, lekin ayrim davrlarda to'lov qilmagan bo'lsa, bu ham alohida tekshiriladi. 6-chi nozik jihat, pensiya tayinlangandan keyin ishlash. Ayrim pensionerlar ishlashda davom etadi. Ular men ishlayapman, demak pensiyam avtomatik har oy oshib boradi deb o'ylashi mumkin. Amalda esa pensiyani qayta hisoblash, qo'shimcha staj yoki daromadni inobatga olish qonunchilikda belgilangan tartibda amalga oshiriladi. Shuning uchun ishlayotgan pensioner ham o'z hujjatlarini
ish haqi rasmiy aks etayotganini va kerakli arizalarni o'z vaqtida berish masalasini nazorat qilishi kerak. 7-nozik jihat qarindoshlarning hujjatga befarqligi. Ko'pincha farzandlar ota-onasining pensiya hujjatiga juda kech aralashadi. Ota-onasi hammasi joyida deydi, lekin tekshirsangiz mehnat daftarchasida 7 yil bo'shliq bor yoki 1990-yillardagi ish joyi hujjati yo'q. Yoki familiya o'zgarishi bo'yicha dalil topilmaydi. Men farzandlarga shuni aytaman. Ota-onangiz pensiya yoshiga yaqinlashgan bo'lsa, ularning hujjatlarini birga ko'rib chiqing. Bu yordam hurmatning eng amaliy ko'rinishidir. Endi istisnolar haqida gaplashamiz. Har bir insonning mehnat yo'li alohida. Shuning uchun hamma holatga bitta javob berib bo'lmaydi. Masalan, harbiy xizmat davri, oliy ta'limdagi ayrim davrlar, bola parvarishi, nogironlik bilan bog'liq holatlar, boquvchisini yo'qotganlik pensiyasi, imtiyozli pensiya, zarar yoki og'ir mehnat sharoitida ishlaganlik kabi masalalar alohida tartibda ko'riladi. Masalan, fuqaro shaxtada, kimyo korxonasida, og'ir sanoatda yoki sog'liq uchun xavfli sharoitda ishlagan bo'lishi mumkin. Bunday ishlar bo'yicha imtiyozli pensiya masalasi chiqadi. Lekin bu yerda ham faqat men og'ir joyda ishlaganman deyish yetmaydi. Lavozim nomi, ish sharoiti, tegishli ro'yxatlar, ish beruvchi bergan ma'lumotnoma, arxiv hujjatlari kerak bo'ladi. Agar lavozim nomi hujjatda boshqacha yozilgan bo'lsa, imtiyozni tasdiqlash qiyinlashadi. Yana bir murakkab holat. Odam bir vaqtning o'zida ikki joyda ishlagan. Masalan, kunduzi maktabda, kechqurun boshqa tashkilotda. Bunday holatda daromadlar qanday hisobga olinadi? Staj qanday yuritiladi? Bular alohida tartib asosida ko'riladi. Odam ikki joyda ishladim, demak stajim 2 barobar bo'ladi deb o'ylamasligi kerak. Staj kalendar davri bilan hisoblanadi, lekin daromad masalasida rasmiy ko'rsatkichlar muhim bo'lishi mumkin. Yana bir xavfli holat, hujjatdagi ism, familiya otasining ismi har xil yozilgan bo'lsa, masalan, pasportda Shavkat, mehnat daftarchasida Shavkatjon, arxivda Karimov deb yozilgan. Bunday mayda farqlar ham tekshiruvda savol tug'diradi. Ayniqsa eski hujjatlarda kiril va lotin yozuvi, ruscha yozuv qisqartmalar bo'lishi mumkin. Shuning uchun barcha hujjatlarni bir-biriga solishtirib chiqish kerak. Bundan tashqari, pensiya bo'yicha internetda tarqalayotgan har bir xabarga ishonib ketmaslik kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda 1 avgustdan hammaga falon million qo'shiladi. Faqat bitta ariza yozsangiz, pensiyangiz 2 barobar bo'ladi. Falon hujjat shart emas kabi gaplar chiqadi. Men ekspert sifatida aytaman, pensiya masalasida faqat rasmiy manba, pensiya jamg'armasi Boyko'g'uz davlat xizmatlari markazi yoki tegishli idoralarning yozma javoblariga tayangan ma'qul. Og'zaki gap bilan ish bitmaydi. Endi eng muhim qismga keldik. Nima qilish kerak? Men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, mehnat daftarchangizni tekshiring. Unda ishga kirgan sana, ishdan bo'shagan sana, buyruq raqamlari, tashkilot nomlari, muhrlar bor yo'qligini ko'ring. Agar biror joy tushunarsiz bo'lsa, hozirdan aniqlang. Eski ish joyingiz bor bo'lsa, kadrlar bo'limiga murojaat qiling. Korxona yopilgan bo'lsa, arxivga so'rov bering. Ikkinchi qadam. Elektron ma'lumotlaringizni tekshiring. MyBankOp.uz orqali, davlat xizmatlari markazi orqali yoki pensiya jamg'armasi bo'limi orqali mehnat faoliyatingiz va pensiya oyida ma'lumotlar qanday aks etganini bilib oling. Agar siz ishlagan davr tizimda ko'rinmasa, bu hali hammasi yo'qoldi degan emas, lekin uni hujjat bilan tasdiqlash kerak bo'ladi. Uchinchi qadam, ish haqi bo'yicha ma'lumotlarni tayyorlang. Ayniqsa pensiya hisobida muhim bo'lishi mumkin bo'lgan yillar bo'yicha maosh ma'lumotnomalari kerak bo'lishi mumkin. Agar sizda eski ish haqi ma'lumotlari bo'lsa, ularni yo'qotmang. Agar yo'q bo'lsa, sobiq ish beruvchi yoki arxivdan so'rang. Hujjatda tashkilot nomi, davr, lavozim, ish haqi, mas'ul shaxs imzosi va murkabiy rekvizitlar to'g'ri bo'lishi kerak. 4-qadam, shaxsiy hujjatlarni tartibga keltiring. Pasport yoki ID karta, STIR, JSSHIR, mehnat daftarchasi, harbiy bilet, nikoh guvohnomasi, familiya o'zgargan bo'lsa, tasdiqlovchi hujjat, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, nogironlik yoki imtiyozga oid hujjatlar. Hammasini alohida papkaga joylang. Pensiya masalasida keyin topaman degan yondashuv ko'p vaqt yo'qotadi. 5-qadam, ariza yozishda aniq yozing. Agar siz pensiyani qayta hisoblashni, stajni qo'shishni, maosh davrini inobatga olishni yoki arxiv ma'lumotini tekshirishni so'rasangiz, arizada umumiy gap emas, aniq talab bo'lsin. Masalan, 1994 martdan 2000 15 iyungacha falon tashkilotda ishlagan davrimni ish stajiga qo'shib berishingizni so'rayman deb yozish kerak. Yoki
falon yillardagi ish haqi ma'lumotnomamni pensiya hisobida inobatga olishni so'rayman deb ko'rsatish kerak. 6-qadam har bir topshirgan hujjatingizdan nusxa saqlang. Ariza topshirsangiz, qabul qilingan sana va raqamni oling. Elektron yuborsangiz, tasdiq xabarini saqlang. Bu juda muhim. Chunki keyin men topshirgandim deyish bilan masala hal bo'lmaydi. Sizda dalil bo'lishi kerak. 7-qadam rad javobi bo'lsa, sababini yozma oling. Agar biror davr stajga qo'shilmasa yoki pensiya qayta hisoblanmasa bo'lmaydi degan og'zaki javob bilan kifoyalanmang. Yozma javob so'rang. Yozma javobda qaysi qonun, qaysi asos, qaysi hujjat yetishmayotgani ko'rsatiladi. Shundan keyin siz nima qilishni aniq bilasiz. Qo'shimcha hujjat topasizmi? Arxivga borasizmi? Yuqori tashkilotga murojaat qilasizmi? Yoki sud tartibida isbotlaysizmi? 8-qadam. Hozir ishlayotganlar uchun eng katta maslahat rasmiy ishlang. Maoshingiz rasmiy ko'rsatilayotganini tekshiring. Ish beruvchi sizni keyin rasmiylashtiramiz desa, bu kelajakdagi pensiyangizga zarba bo'lishi mumkin. Bugun 500 ming yoki 20 million so'mni norasmiy ko'proq olish yaxshi tuyulishi mumkin. Lekin 20 yil o'tib pensiya hisobida buning asorati chiqadi. 9-qadam. Ota-onangizning hujjatlarini tekshiring. Ular ko'pincha eski hujjatlarga ishonadi. Siz esa elektron tizim, davlat xizmatlari arxiv so'rovlari bilan tezroq ishlay olasiz. Birgalashib tekshirsangiz, ko'p muammolarni pensiya tayinlanishidan oldin hal qilasiz. 10-qadam. Shubhali vositachilardan ehtiyot bo'ling. Men pensiyangizni oshirib beraman, tanishim bor, hujjat kerak emas degan odamlarga ishonmang. Pensiya qonuniy asosda hujjat bilan hisoblanadi. Noqonuniy yo'l keyin kattaroq muammo keltiradi. Eng to'g'ri yo'l rasmiy murojaat, rasmiy hujjat, yozma javob. Yana bir amaliy misol aytaman. Farhod aka pensiyaga chiqishdan 3 oy oldin hujjat topshirdi. Tekshiruvda 1996-2000 yillardagi staji chiqmay qoldi. U arxivga murojaat qildi. Lekin arxiv javobi 31 kunda keldi. Keyin hujjatda familiya bitta harf bilan xato yozilgani ma'lum bo'ldi. Uni tasdiqlash uchun qo'shimcha hujjat kerak bo'ldi. Natijada pensiya tayinlash cho'zildi. Agar Farhod aka bu ishni 1 yil oldin boshlaganida, bu muammo tinch hal bo'lardi. Mana shu sababli men doim aytaman. Pensiya hujjatini pensiya kuni kelganda emas, oldindan tayyorlash kerak. Yana bir misol. Muhabbat opa pensiya olib yurgan, lekin keyin eski ish joyidan qo'shimcha arxiv ma'lumotnomasi topilgan. U murojaat qilib o'sha davrning pensiya hisobiga qo'shishni so'ragan. Tekshiruvdan keyin uning pensiyasi qayta ko'rilgan. Demak, pensiya tayinlangandan keyin ham hujjat topilsa, masalani ko'tarish mumkin. Lekin yana aytaman, hammasi hujjatga, davrga va amaldagi tartibga bog'liq. Bugungi mavzudan asosiy xulosa shuki, 1 avgustdan pensiya yangicha hisoblanishi haqidagi xabarlar fonida har bir fuqaro o'z hujjatlariga jiddiy qarash kerak. Kimdir uchun o'zgarish foydali bo'lishi mumkin, kimdir uchun esa eski xatolar yuzaga chiqishi mumkin. Eng katta xavf shundaki, odam o'z staji va daromadi to'liq aks etgan deb o'ylaydi. Lekin tekshiruvda bo'shliqlar chiqadi. Men sizga ekspert sifatida shuni maslahat beraman. Kutib o'tirmang. Mehnat daftarchangizni tekshiring. Elektron ma'lumotlaringizni ko'ring. Arxiv hujjatlarini oldindan oling. Maosh ma'lumotnomalarini tayyorlang. Barcha murojaatlarni yozma qiling. Pensiya bu bir martalik masala emas. Bu odamning har oy oladigan daromadi. Shuning uchun bu yerda beparvolik qilish mumkin emas. Agar sizda pensiya hisoblash, ish staji, arxiv hujjati, qayta hisoblash yoki yangi qoidalar bo'yicha savollar bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring. Sizning holatingiz boshqalarga ham foydali misol bo'lishi mumkin. Videoni foydali deb bilsangiz, albatta like bosing, yaqinlaringizga yuboring va kanalga obuna bo'ling. Chunki oldinda pensiya, nafaqa, ish staji va ijtimoiy to'lovlar bo'yicha yana muhim ogohlantirishlarni tushunarli tilda yetkazib boraman.